qurbonlikka qo'y so'yib ehson qilgan kishining ko'nglidan o'zidan faxrlanish o'tishi amalini xabata qiladimi shunday fikrlar kelmasligi uchun nima qilish kerak hop amalning ixlos darajasi har xil bo'ladi amal habata bo'ladigan darajadagi riyo misol uchun riyo endi bu yerda ujubda aytilayotgan ekan riyoni misol qilay riyo shuki o'sha odam ko'rmasa aytmasa qilmaysiz o'zizda qolsa qilmoqchiemassiz shu birov borligi uchun birov aytgani uchun qilyapsiz mana bu riyo amalni to'liq haada qiladi hozir qo'shnilar bila o'tiribdi qarab turibdi qarindosh urug'ni orasida o'qimaslak bo'lmaydida turib ajrab qolsakg noqulay deb turib namoz o'qiyapsiz o'zizga qolsa o'qimas edingiz hozir uyizda bo'lsagiz o'qimas edingiz u namoz Yani, to'liq riyo namoz u qabul bo'lmaydi habata hisoblanadi ammo olloh uchun o'qiyapsiz qalbingizga har xil tashvishlar har xil hayollar kelib qolyapti bu holatda u savobni kamaytiradi ujub ham shunaqa narsa ujubda agar siz amalni to'liq o'zizga nisbat bersangiz shu ishga qodirlik qurbonlikka qodirligini to'liq o'zizga nisbat berib hamma narsa men men qilganim uchun bo'lyapti men o'zim aqlim bilan topdim men o'zim himmatim bilan qilyapman hamma narsa men o'zimdan bo'lyapti desangiz unda amal habada bo'lib ketadi lekin u darajada emas ollohdan deb bilasiz ollohga uchun qilyapmiz lekin shayton vasvasa qilyapti qalbga bu agar qalbga o'rnashmasa inshaalloh zarari yo'q lekin qalbga qalbga o'rnashib qolib sizni o'zgartirsa unda amalni qaysidir darajada savobini kamaytirishni boshlaydi agar u to'liq vujubga aylansa unda amal o'shanda habada bo'ladi shuning uchun rasuli akram alayhisalotu vassalom qurbonlik qilayotganlarida allohumma minka valaka deganlar ollohim o'zi bu qurbonlik bu sendan o'zi endi o'zing uchun doim shuni esdan chiqarmaslik kerak allohim minka valaka hamma ishimizda shu nafaqat qurbonlik boshqa ishlarda ham allohimaminka valak alloh sen qodir qilding qilyapman o'zing uchun bo'lsin mana shundoq bo'lsa to'g'ri bo'ladi endi qalbga keladigan vasvasani qanday qaytariladi desa qalbga keladigan mana bunaqa ujub vasvasalarini ilm bilan qaytariladi tafakkur bilan joliqni kim yaratgan unga kim sizni qodir qildi a bu imkoniyatlar siz onangizni qonidan tug'ilganingizda hech narsa yo'q edi ustingizda kiyim ham edi hammasini olloh sizga muvaffaq qildi bular hamma hammasi inson tafakkur qilsa demak tafakkur qilsa hech biri o'zidan emasligiga amin bo'ladi va mana shu e'tiqod mana shu tushuncha qalbga yaxshi o'rnashsa inshaalloh ujubdan xalos bo'ladi va doim ujub kelgan paytda alloh subhana va taologa tazarrur qilish kerak shunda inshaalloh ujub qaytadi